Bir kunga hamma o'zgaradi, qalbdan tortib qiyofagacha. Sochni oldirsak 20 kunda o'sadi, saqqalni oldirsak 10 kunda o'sadi. Bunday bema'no gaplar biz uchun emas, siz uchun ma'noli bo'lgan, manfaatli bo'lgan narxlarimiz, скидка larimiz bilan tanishtiraman. Xo'p, boshidan boshlasak, eng qimmatidan boshlaymiz. Kiprik bo'ladi, 100% ipak bo'ladi. Eni 164, 160 ming so'mdan sotilgan gilam ko'rpachaliklarimizni aksiyada 110 ming so'mga tushirib qo'ydik. Yeni aksiyada men o'zimni kanalim uchun 100 ming so'mdan tushirib beraman. Tikilish ichida бесплатный. Summangizga qarab metri 45 ming so'mlikda 12 ko'rpachaligi bor. Keyin yana birisi bor. Bularimiz ham kiprik bo'ladi, ikkinchi sorti bo'ladi. Bu narsalarimizni 130 ming so'm, 120 ming so'm, 5 sotadigan odam sotib turibdi. Biz aksiyada 95 ga tushirdik. Yana aksiyada o'zim kanalim uchun 90 ming so'mga tushiraman. Tikilish ichida бесплатный bo'ladi. Metr 45 ming so'm ko'rpachalikda 12 ko'rpachalik ham bor, summasina qarab. Keyin, hurmatli yurtdoshlar, yana bundan ham boshqacha narsalarimiz bor. Videoni oxirini deb o'tirib bermang, ko'ringlar, siz uchun manfaatli bo'ladi. Endi bu ko'rpachaliklarimiz bor. Bularimiz oddiy духова bo'ladi, eni 164, чистый Turkiya, Zara firma bo'ladi. 15 yil kamida garantiyasini beramiz. 85 ming so'm, 80 ming so'm aksiya qo'yib turgan magazinlar sotib turibdi. 5 yil sotiladi yerda 95 ming, 90 ming so'm. Biz ham uni narxini 75 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Tikilish ichida бесплатный, summangizga qarab 12 ko'rpachalik подарка si ham bor. Hurmatli yurtdoshlar, xudo xolasa, keyin undan tashqari yana yangilikim bor. Bu yangilikim avval bo'lmadi. Yaqinda chiqargan yangilikim. Tashqarida turgan ko'rpachaliklarim bor, кусок lari bor, zarsizlari bor. Mana shu ko'rpachaliklarimdan xarid etasizlar. Tagina qo'yiladigan ostlarini бесплатный qo'shib beraman. 1 metra 1 metr, 10 metra 10 metr, 100 metra 100 metr qo'shib beramiz. Undan tashqari summangizga qarab undan 12 ko'rpachalikni qo'shib beraman. Metr 45 ming so'mlikdan подарка ga. Undan tashqari tikilishini бесплатный aytib beramiz. Undan tashqari sifatli narsa beramiz. Tanlovda adashmanglar. Do'konimizga kelasizlar, xaridlaringizni amalga oshirasizlar. Xudo xolasa, narxlarimiz eng arzon yeridan 10 ming so'm arzon. Undan tashqari подарка ngiz bo'ladi. Undan tashqari tikilishi bo'ladi. Charchab ketamiz. Bu narsalarni aytaverib, o'zlaringiz kelib, o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, xaridni amalga oshirganlaringiz ma'qul. Ming marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan ma'qul deydi. Gilam ko'rpachalikning eng arzoni nechadan boshlanadi deydi hurmatli yurtdoshlarimiz uchun. Gilam ko'rpachaligimizning eng arzoni 45 ming so'mdan boshlanadi. Undan tashqari 450larimiz bo'ladi. Bular 450 deb aytiladi. Bular bozorimizda eng arzoni 65 ming so'm, 55 ming so'mdan boshlanib turgan bir vaqtda biza eng arzonini 45 ming so'mdan qo'yib berdik aksiyada. Yana ichini aksiya urib tikilishini бесплатный etdik. Yana ichini aksiya urib 45 ming so'mlikda 12 ko'rpachalik ham qo'shib beramiz summasina qarab. Keyin, hurmatli yurtdoshlar, takadeshlarimiz bor. Bularimiz gilam takadesh deb aytiladi. Mana danasini 35 ming so'mdan atib beramiz. Ikki danasi 70 ming so'm bo'ladi. Gilam takadesh zarsiz varianti. Keyin bularimiz bor. Gilam takadesh, bular ham zarli varianti bo'ladi. Bularni danasini 45 ming so'mdan atib beramiz. Ikki danasi 90 ming so'm bo'ladi. Keyin 450 dan takadeshi bor. Bu takadeshlarimiz ham zarli bo'ladi. Bu takadeshlarimiz 55 ming so'm, 60 ming so'm sotilib turganlari bor. Men o'zimni kanalim uchun mana juftini 43 ming so'mdan qo'yib beraman. Danasi 21 500 so'mdan tushadi. Yana новый yangiliklaringiz bor deydigan bo'lsangizlar, bizada вышивка lar bor aynan. Вышивка larimizni aksiya atib 70 ming so'mga tushirib berdim. Ki Astar o'zida hozir trendda chiqib turgan ko'rpachalik bu Astar o'zida. Buni ko'pchilik xo'p, мраморный deydi, yana bir narsa, yana bir narsa. Короче, har kim har xil ot topadi. Shu Astar o'zida ko'rpachalik hammasi bir. Biz ham buni aksiya atib 95 ming so'mga tushirib beramiz. Faqat o'zlarimizni kanalimizdan ko'rib kelgan hurmatli yurtdoshlarimiz uchun. Bundan tashqari, narxlarimizdan tashqari yana bir bor aytib o'taveraman. Charchamaymiz bu gapni aytib. Tikilishi bor. Metr 45 ming so'mlikdan 12 ko'rpachalik bonus ham bor summasina qarab. Bundan tashqari ko'rpaliklarimiz bor. 35 ming so'mdan to 120 ming so'mga deyin topib beramiz. Hamilonlarimiz bor. Hamma xarid etadigan ko'rpachaliklarimizni o'zina tushadigan takadeshlari bilan birga beramiz. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Bu qo'yib turgan скидка larimiz, bu qo'yib turgan подарка larimiz, qo'yib turgan narxlarimiz hamma sizlar uchun bo'ladi. Sizlar uchun harakatda bo'lib turibmiz. Lekin videolarimiz просмотр lari uncha yemin turibdi. Qo'ygan narximizga, qo'ygan подарка larimizga yarasha просмотр bo'lib turgan yo'q. Qo'ygan подарка larimiz, скидка larimizga yarasha kommentariya bo'lib turgan yo'q. Iloji boricha shu videoni bomba, bomba, bomba chiqarib tashlanglar. Narxlarimiz avvalambor Xudo javob beramiz. Скидка larimiz o'zlaringiz hammani ko'rib, solishtirib kelaverasizlar. Tanlovda adashmanglar, MM Gold номер 1.